6 sotik 4 xonali uyimiz sotuvga chiqqan. Yangi mahalla, yangi uchastka. Ko'chalar asfalt beton qilishgan, gazlar kelgan, svetlar bor. Sotuvda yuqori Chirchiq birlik mahallasida Kalinin deyiladi. Mahalla odam xalq tilida. Yangi Toshkentga kirgan, darvozalarni ko'rasiz, fasadlar qilingan. Hovlimiz keng, shinam. 4 ta xonali, oshxona bilan 4 ta, bu yerda bitta xonasi bor, tagida podvali bor. Oshxonasi va 2 ta yashash xonasi. Ayvonlari navislari qilingan. Patologga gipsokarton qoqish uchun karkaslar to'qilgan. Reka bilan uy hujjatlari joyida, ko'chirmasi bor, uy plani bor. Hujjatdan muammo yo'q. Bu yerda podvalga tushib ketish uchun zinamiz. Bu yerda tandirxonamiz bor. Bu yerda sanuzellar, vanna tualetlar и kattagina огородimiz. Bu yerda akamiz dehqonchilikka juda zo'r qiziqar ekan, kichkinagina panik qilib qo'ygan. O'zinglarni kelajakda katta qilib panik qo'ysanglar ham juda zo'r variant, juda zo'r maza qilib, undan olasa hosildorlarga olib, hosilni olib maza qilib yeysiz. Bu yerda molxona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, qo'yxona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi, tovuqxona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana kichkinagina navesi bor. Uni yana o'zinglar takomillashtirib, kerakli shart-sharoit yaratib olasizlar. Qaranglar, lokatsiyani eng zo'rini tushuntiraman. Shu joydan mana kelasiz, eshikni shunday ochasiz. Food City'dagi qurilayotgan yangi domlar, katta qo'yliq bozori. Shu atrofda agar siz uchastka qidirayotgan bo'lsangiz, bu ayni uchastka siz uchun bo'ladi. Pul ham budjetniy. Tak, yana nima? Istanbul City, eski nomi Las Vegas choyxonasi bo'lgan. Yana masjid bo'lmasa ham ko'rinib turibdi. Maktab bor, bog'cha bor. Tak, shu mahallani boshidan qo'yliqqa qarab marsrutka bor, Damas bor, taksi bor. Yandex taksi chaqirsangiz yetib keladi. Hammasi zo'r, lokatsiya yaxshi. Aytgancha, agar sizda Yashnobod, Mirobod, Sergeli, Bektemir, yana mana shu atrof, Rohat, Bardanko'lda sotilayotgan uyingiz bo'lsa, biz sizga o'sha uyni tekinga reklama qilib beramiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Profilda bundan boshqa uylar ham bor. Telegramga kirib ko'ringlar. Zo'r uylar bor. Instagramda yaxshi uylar bor. Arendaga qidirayotgan yaqinlarim bo'lsa, uy ham bor. Facebook ulanib ko'ringlar. Kirib ko'ringlar, men bilan mendan yaxshigina uylar sizlarga taklif etgan joylarim bor. Uyimiz xomqishdan qurilgan. Oyna eshik romlari qo'yilgan, darvoza xonasi bor, darvoza qo'yilgan. Suv artizan bo'ladi. Yer tagidan chiqadi. Uyimizda vanna tualeti bor, hammomi bor. Mazza qilib politsiya o'tirsangiz bo'ladi. Tualet qo'yishga yonida yana bitta joyi bor. Xonalar alohida kiriladi. Отопленiyalari qilingan. Bu yerda yosh bola yig'layotgan ekan. Tak, bu yerda yana bitta xonamiz bor. Bu ayvon bo'ladi. Bu yerda yana 2 ta xonamiz. Bu yerda yana bitta mehmonxona zalimiz. Tak, bu kosmetika remont qilingan, patologlar qilingan. Oyon tegi ham yaxshigina. Remontlari zo'r, xonalari katta. Bu yerda oshxonamiz, gaz tushgan, gazi bor, kuxni garniturlari, bu ham kosmetika remont. Bu yerda eng oxirgi xonamiz mana bu bo'ladi. Yaxshi sifatli to'siqlarni ishlatgan akamiz. Bu yerda podval, fundamentlarni ko'rsanglar bo'ladi, kattagina. Yana bitta to'sin qo'yib, pol qilib, oyog'ini tagini podval qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerda yana ozgina chala ishi bor. Sog' salomat bo'linglar, sizlar bilan Makler Akmal.